Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Men Andijon qishloq xo'jaligi va agrotexnologiyalar institutini dehqonchilik va meliorasiya kafedrasi dotsenti O'rinboyeva Gulcheraxonman. Men sizlarga dehqonchilik va meliorasiya fanidan ma'ruza mashg'ulot darslarini olib boraman. Bugungi ma'ruzamiz, demak, birinchi ma'ruza bo'lib dehqonchilik fani maqsadi, vazifasi, ilmiy asoslari va asosiy qonunlari to'g'risida gaplashamiz. Endi bu mavzuni quyidagi reja asosida yoritaman. Demak, birinchi rejamiz bu dehqonchilikning maqsadi va vazifalari, ikkinchi rejamiz dehqonchilikning rivojlanish tarixi, uchinchi rejamiz esa dehqonchilikning ilmiy asoslari va qonunlaridan iborat. Demak, birinchi mavzuga keladigan bo'lsak, demak, dehqonchilik fani bu qadimgi fanlardan biri hisoblanadi, ya'ni dehqonchilik fani bu qishloq xo'jalik ekinlaridan yuqori sifatli va arzon mahsulot yetishtirish usullarini hamda tuproq unumdorligini oshirish tadbirlarini o'rgatadigan fan hisoblanadi. Endi bu fanning maqsad vazifasiga kelsak, dehqonchilik fanining asosiy vazifasi bu aholini oziq-ovqat mahsulotlari bilan, sanoatni xomashyo bilan, chorvachilikni yem-xashak bilan ta'minlash bu dehqonchilik fanining asosiy vazifasini tashkil etadi. Endi bu fanni maqsadiga keladigan bo'lsak, demak, bu fanni maqsadi mana shu dehqonchilikda qo'llaniladigan nazariy bilimlarni amaliyotga qo'llay oladigan kadrlarni tayyorlash bu fanning asosiy maqsadi hisoblanadi. Endi har bitta fanni o'zini vositasi bo'lgani singari, demak, dehqonchilik fanining ham asosiy vositasi bor, ya'ni dehqonchilik fanining asosiy vositasi bu yer hisoblanadi. Bu fanning vositasini boshqa fanlardan vositasidan farqi uni eskirmasligi. Masalan, mana qishloq xo'jalik mashinalari yoki texnikalar degan fanni oladigan bo'lsak, demak, mana shu ma'lum bir vaqtlar o'tgandan keyin mana shu fanning vositalari, masalan, traktor, avtomobillar asta-sekin eskirib eskirishi mumkin. Lekin dehqonchilik fanining vositasi bo'lgan yer bu eskirmaydi. Demak, mana shu tomoni bilan boshqa fanlarning vositasidan farq qiladi. Endi bu dehqonchilik fanining vositasini unumdorligi pasayishi mumkin. Qachonki biz mana shu qishloq xo'jalik ekinlarini yetishtirishda qilinayotgan agrotexnik tadbirlarni to'g'ri amalga oshirmasak hamda tuproqda unumdorligiga e'tibor bermaydigan bo'lsak, demak, tuproqda unumdorligi pasayishi mumkin. Shuning uchun albatta mana shu tuproq unumdorligiga e'tibor berishimiz kerak. Endi bugungi kunda bilamiz hammamiz, respublikamiz yer maydoni va aholisi jihatidan, demak, Markaziy Osiyo davlatlari ichida eng ko'p yer maydoni kichikligi va aholisini zichligi bilan farq qiladi. Masalan, mana ushbu slaydda keltirilyapti, ya'ni bugungi kunda respublikamizda 1 kvadrat kilometr maydonga to'g'ri keladigan aholini o'rganadigan bo'lsak, demak, O'zbekistonda, demak, 51.4 kishi, Qozog'istonda 6.1 kishi, Qirg'izistonda 22.7 kishi hamda Turkmanistonda 9.4 kishini tashkil etadi. Endi mana shu yer bugungi kunda respublikamizda umumiy yer maydonimiz, demak, sug'orilgan yer maydonimiz 4.2 million gektarni tashkil qiladigan bo'lsa, demak, shuni aholi boshiga bo'ladigan bo'lsak, bugungi kunda O'zbekistonda 1 kishiga 0.17 gektar, Qozog'istonda esa 1 kishiga 1 gektar 54 sotik, yoki Qirg'izistonda 1 kishiga 0.26 gektar, yoki Ukrainada 0.59 gektar, Rossiyada esa 0.67 gektarga to'g'ri keladi. Demak, bu ma'lumotlardan ham ko'rinib turibdi, ya'ni yer maydonimizni o'ta kichkina va aholimizni zichligi. Demak, bugungi kundagi respublikamizdagi eng katta muammo mana shu o'sib borayotgan aholimizni oziq-ovqat mahsulotlari, ayniqsa qishloq xo'jalik mahsulotlari bilan ta'minlash juda ham katta muammoga aylanib bormoqda. Shuning uchun ham mana shu mavjud yer maydonlarimizdan, ayniqsa sug'oriladigan yer maydonlarimizdan unumli va samarali foydalanishga to'g'ri keladi. Sababi mana 4.3 million gektar sug'oriladigan maydonimiz bo'ladigan bo'lsa, demak, asosiy ekinlardan olinayotgan hosildorlik mana shu sug'oriladigan maydonlar hissasiga to'g'ri keladi. Endi bugungi kunda mana shu sug'oriladigan maydonlarda ham
demak 20-30 foizi eroziyaga uchrayotgan yoki bo'lmasam 30-40 foizi turli darajada sho'rlangan tuproqlarga to'g'ri keladi. Biz bilamiz, mana sho'rlangan tuproqlar bilan sho'rlanmagan tuproqlardagi qishloq xo'jalik ekinlarining hosildorligini solishtiradigan bo'lsak, masalan paxtani olsak, demak sho'rlanmagan yerlarda o'rtacha 35 sentnerdan hosil olayotgan bo'lsak, bugungi kunda demak sho'rlangan yerlarda esa 10-15 sentner gacha hosil olishimiz mumkin. Demak, hosildorlik keskin, demak, pasayib ketishi mumkin. Demak, shunday ekan, mana shu sug'oradigan maydonlarimizdan, demak, samarali foydalanish, uni tuproq unumdorligini oshirish, meliorativ holatini yaxshilashga juda ham katta e'tibor qaratishimiz lozim ekan. Endi bu fanda biz o'rganish davomida demak 7 bo'limga bo'lib o'rganamiz. Ya'ni birinchi dehqonchilikda ilmiy asoslari bo'limi. Demak, bu dehqonchilikda ilmiy asoslari bo'limida biz asosan o'tamiz. Demak, dehqonchilik fani maqsadi, vazifalari, ilmiy asoslari, qonunlari, undan tashqari tuproq unumdorligi va madaniyligi to'g'risidagi ma'lumotni mana shu birinchi bo'limda o'rganamiz. Endi ikkinchi bo'limimiz bu tuproq rejimlari va ularni boshqarish. Ya'ni bu bo'limda asosan o'tamiz tuproqni suv, oziqa, havo, issiqlik rejimlari va ularni yaxshilash tadbirlari to'g'risidagi ma'lumotlarni ushbu bo'limda o'tamiz. Va 3-chi bo'limimiz bu begonotlar va ularga qarshi kurashish bo'limi. Ya'ni bu bo'limda demak asosan shu begonotlarning biologik guruhlari, biologik xususiyatlari, ularga qarshi kurashish choralari, ko'payishi, tarqalishi to'g'risidagi ma'lumotlarni mana shu 3-chi bo'limda olib boramiz. Endi 4-chi bo'limimiz demak yerga ishlov berish bo'limi. Endi 4-chi bo'limda esa demak biz asosan tuproqqa ishlov berish. Mana 4-chi bo'limga kelganda aytib o'taman, demak tuproqqa ishlov berish 2 xil bo'ladi. Tuproqqa asosiy ishlov berish va tuproqqa yuzey ishlov berish. Demak, mana shu ma'lumotlarni shu 4-chi bo'limda o'rganamiz. Endi 5-chi bo'lim bu qishloq xo'jaligi ekinlarini ekish bo'limi. 6-chi bo'lim esa demak almashlab ekish bo'limi hamda 7-chi bo'lim bu dehqonchilik tizimi bo'lim. Demak, biz bu fanni olib borish davomida mana shu fanni, ya'ni dehqonchilik fanini 7 bo'limga bo'lib o'rganamiz. Endi dehqonchilik fanini rivojlanish tarixiga keladigan bo'lsak, dehqonchilik fani bilib olinglar, bu eng qadimgi fanlardan biri. Ya'ni bilamiz, mana birinchi davr bu ibtidoiy tuzum bo'lgan. Demak, mana shu ibtidoiy tuzum davrida faqat 2 fan bo'lgan. Ya'ni bittasi dehqonchilik bo'lsa, ikkinchisi chorvachilik bo'lgan. Demak, bilamiz, mana tarixlarda ham o'rganganmiz, shu ibtidoiy davrda demak, odamlar qabila holatda yashab, asosan don ekinlarini ekishgan. Ya'ni don ekinlarini ekkanda, demak, shu toshlarni yoki bo'lmasa hayvon suyaklaridan foydalangan holatda tuproqqa yuz ishlov berib, asosan bug'doy kabi don ekinlarini yetishtirgan. Demak, mana shu davrda ham demak dehqonchilik bo'lgan. Lekin u davrda dehqonchilik atamasi bilan atalmagan, ya'ni asosan bu davrda qishloq xo'jaligini ishlab chiqarish degan atama bilan demak yuritilgan. Keyinchalik mana fan va texnikaning rivojlanishi natijasida aholining o'sishi natijasida demak mana shu o'sib borayotgan aholini oziq-ovqat va qishloq xo'jalik mahsulotlari bilan ta'minlash uchun albatta demak ilm fanni rivojlanishiga majbur bo'lganmiz hamda mana shu ilm fanni rivojlanishi natijasida demak 19-chi asrga kelganda demak ingliz olimi Taylor tomonidan mana shu qishloq xo'jaligini ishlab chiqarish degan fan 2 qismga bo'lingan. Ya'ni birinchi qismda demak mana umumiy masalalar, ikkinchi qismda esa o'simliklarni ta'riflash degan 2 qismga ajratilgan. Keyinchalik esa demak mana shu birinchi qism, ya'ni umumiy masalalar qismi demak umumiy dehqonchilik, ikkinchi esa o'simliklarni yetishtirish qismi esa o'simlikshunoslik demak nomi bilan demak yuritilgan. Demak bundan ko'rinib turibdi, demak dehqonchilik fanidan birinchi bo'lib o'simlikshunoslik fani ajralib chiqib kelgan. Keyinchalik fan va texnikaning rivojlanishi natijasida dehqonchilik fanidan boshqa fanlar ham alohida fan bo'lib shakllanishni boshladi. Masalan, tuproq to'g'risidagi ta'limotlar, tuproqshunoslik, o'g'itlar to'g'risidagi ta'limotlar, agrokimyo, fitopatologiya to'g'risidagi ta'limotlar, demak, kasallik to'g'risidagi ta'limotlar, fitopatologiya, demak, boshqa ta'limotlar, demak, alohida fan bo'lib ajralib chiqib ketdi. Endi dehqonchilik tarkibida bugungi kunda shu yerlardan to'g'ri foydalanish, tuproq unumdorligini oshirish, undan tashqari begonotlar va ularga qarshi kurashish,
almashlab ekish, tuproqqa ishlov berish, qishloq xo'jalik ekinlarini ekish kabi ta'limotlar qoldi xolos. Endi bu fanimiz demak bugungi kunda boshqa fanlar bilan rivojlanib kelmoqda. Masalan, mana qishloq xo'jalik meliorasiyasi, o'simlikshunoslik, tuproqshunoslik, sug'orilgan dehqonchilik, agrokimyo fanlari bilan birgalikda demak rivojlanib kelmoqda. Endi bu fanni rivojlanishda bir qancha olimlar juda katta hissasini qo'shgan. Masalan, mana demak Lomonosov degan olim yoki Balotov, mana Balotovni oladigan bo'lsak, Balotov birinchi bo'lib demak dehqonchilik faniga almashlab ekish degan terminni olib kirgan. Yoki bo'lmasa mana Williams, Dakuchayev bilamiz, Williams Dakuchayevlar bular asosan ayniqsa Dakuchayev bu tuproqshunoslik fanini otasi hisoblanadi. Demak bu Dakuchayev Williamslar ham shu dehqonchilik fanini rivojlanishiga juda katta o'zining hissasini qo'shgan. Masalan, mana Lomonosovni Yer qatlamlari nomli asarda shu juda katta ma'lumotlar qoldirilgan. Yoki bo'lsa mana yuqorida aytganimdek Balatovni demak almashlab ekish bo'yicha demak mana shu olimlarni fanni rivojlanishiga juda katta hissasi qo'shilgan. Endi bundan tashqari O'zbekistondagi olimlar ham bu fanni rivojlanishiga katta hissa qo'shgan. Masalan, Rejib Qashqarov, Muhammadjonov, Tursunxo'jayev kabi olimlar bu fanni rivojlanishiga juda katta hissa qo'shgan. Endi dehqonchilikda demak o'simliklarning hayot omillari degan narsa bor. Ya'ni bu o'simliklarning hayot omillari deganda demak o'simliklarni o'sib rivojlanish, hosil elementlarini shakllanishiga ta'sir etadigan omillar bu dehqonchilikda hayot omillari deyiladi. Endi hayot omillari ikkiga bo'linadi. Ya'ni fazoviy omillar va yer omillari. Fazoviy omillarga kiradi yorug'lik, issiqlik, havo kirsa, yer omillariga esa suv oziqa elementlari. Endi biz bilamiz o'simliklar ham tirik organizm, u ko'proq tashqi muhitda o'z faoliyatini olib boradi. Demak shu tashqi muhitda o'z faoliyatini olib borishda mana shu hayot omillari bilan doimo chambarchas bog'langan holatda o'z faoliyatini olib boradi. Demak shu hayot omillaridan kelib chiqqan holatda bugungi kunda dehqonchilikda 3 ta ilmiy asosi bor. Ya'ni birinchi asosi o'simliklarning hayot omillari bilan o'zaro munosabati. Bu degani shu yorug'lik, issiqlik, suv va oziq elementlar bilan o'zaro munosabati. Ikkinchi ta'limot bu ilmiy asos tuproq unumdorligi haqidagi ta'limot. Va uchinchisi esa bu shu hayot omillarini o'simlik talabi darajasida qo'llash, demak dehqonchilik fani uchinchi ilmiy asosi hisoblanadi. Endi bundan tashqari bugungi kunda qishloq xo'jalik ekinlaridan yuqori va sifatli hosil olishimiz uchun biz dehqonchilik qonunlarini yaxshi bilishimiz kerak. Dehqonchilikda bugungi kunda 4 ta qonun bor. Ya'ni birinchi qonuni tuproqdan olingan moddalarni qaytarish qonuni, ikkinchi minimum, optimum, maksimum qonunlari, uchinchisi o'simlik hayot omillarini teng ahamiyatlilik va almashtirib bo'lmaslik qonuni va to'rtinchi o'simlik hayot omillarini birgalikda ta'sir etish qonuni. Endi bu qonunlarni o'rganadigan bo'lsak, mana tuproqdan olingan moddalarni qaytarish qonuni. Buni mazmuni qanaqa? Demak, bu qonunni 1840-yilda nemis olimi Liebig, Justus Liebig tomonidan fanga olib kirilgan. Ya'ni bu shunaqaki, mana biz qishloq xo'jalik ekinlarini ekadigan bo'lsak, demak, shu ekinlar tuproqdan ma'lum miqdorda oziqa elementlarni oladi. Mana shu olgan oziqa elementlarini bir qismini demak o'simlik qoldig'i sifatida yana tuproqqa qaytib tushadi. Bir qismi esa demak ekinlarni hosili bilan birga chiqib ketadi. Demak mana shu chiqib ketayotgan qismni biz albatta har yili tuproqqa qaytarishimiz kerak. Endi keyingi qonunimiz demak minimum qonun. Minimum qonun degani demak mana hayot omillari to'g'risida yuqorida aytdim. Demak o'simliklardan olinayotgan hosilni shu minimumda ushlab turilgan hayot omili belgilaydi. Masalan, bu degani mana 40 sentner paxtadan hosil olmoqchi bo'lsak, demak 40 sentner paxtadan hosil olish uchun azotni ham, fosforni ham, kaliyni ham yoki masalan yorug'likni ham, issiqlikni ham 40 sentner hosil beradigan darajaga keltiraylik. Lekin suvni 20 sentner hosil beradigan holatda bo'lsa, demak hosildorligimiz 20 sentnerdan oshmaydi. Ya'ni shu minimumda turgan omil demak hosildorlikni belgilab beradi. Endi keyingi omilimiz demak o'simliklarni hayot omillarini teng ahamiyatlilik va almashtirib bo'lmaslik. Bu degani mana shu hayot omillar, ya'ni yorug'lik ham, issiqlik ham, suv ham, oziqa elementlari ham bu o'simliklar hayotida teng ahamiyatga ega. Ularni birlamchisi, ikkilamchisi degan narsa yo'q. Ya'ni bu
Масан яруғлик яхши бўлмаса ҳам, ёки масан сув яхши бўлмаса ҳам, ўсимликлардан юқори ҳосил олмайди, олиб бўлмайди. Демак, бу омиллар доимо ўсимликлар учун тенг аҳамиятга эга. Ва 4-инчи омилимиз бу ҳаёт омилларини биргаликда таъсир этиш қонуни. Бу шунақаки, яъни биргаликда таъсир этиш қонуни. Демак, мана шу ҳаёт омиллари доимо ўсимлик ўсиб турган муҳитда доимо биргаликда таъсир этиб туради. Яъни бу деган биринчи навбатда сув таъсир этади, иккинчи навбатда йорug'lik, ундан кейин issiqlik эмас. Демак, бу ҳаёт омиллари доимий равишда биргаликда таъсир этиб турмайди, туради. Буларнинг иккиланчиси бўлмайди. Демак, мана шу, демак, деҳқончилик, демак, 4-инчи қонунлари ҳисобланади. Демак, бугунги маърузамизни қисқача мазмуни шулардан иборат. Демак, бу маълумотларимда шу фан бўйича назорат саволлари келтирилган, ҳамда қўшимча агар саволлар ёки тушунмовчиликлар бўладиган бўлса, демак, мен ўзими телефон рақамларим ва электрон почтамни ташлаб қўйганман. Демак, бемалол мана шу почта ёки телефон рақамлар орқали, демак, тушунмаган қисмларингиз ва саволларингизга жавоб беришим мумкин. E'tiboringlar uchun rahmat.